بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدردان برادرلر، أكو كأبا سنجل مسلمان مؤمنة قدردانلر، شامجة قدر براس وقت مزبار لغي سبب لي دلدان صحبت تركو مدن يبلشب اترش لكنا جان لي ملاقات كتشكش لكنا maqsad qildik. Alloh taolo barchalarimizni o'zining hidoyatida bardavom qilsin. Vaqt bekor ketmasin. Shomga biroz vaqtimiz qoldi. Ba'zi savollarga javob berishlikka vaqt musoadasi bo'lsa urinamiz. Suhbatning davomini balki shomdan keyin ham davom ettirishimiz mumkin. Bugun erkin mavzular, senzura yo'q, nima bo'lsa suhbatlashlikka tayyormiz. Xo'p, Telegram botimizga kelgan savollardan Ramziddinov degan profil bilan savol beribdilar. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum ustoz. G'usl qilayotganda ugri bor joyidan qon chiqib ketsa, g'uslni oxirigacha qilmagan bo'lsa, g'usl buziladimi debdilar. Fiqhiy mavzu. G'usul qilayotgan odam agar g'usulni qilayotgan paytida biror joydan qon chiqsa, ya'ni tahoratni sindiradigan ba'zi narsalar qon chiqadigan bo'lsa g'usulni buzmaydi. U tahoratni buzadi. G'usulni suv yetkazishlik bilan adosiga yetkazilaveradi. Ugradan chiqib ketgan qon tahorat qilinadigan joyga oqqan bo'lsa, tahorat sinadi, tahoratni yangilanadi. G'usul bobida inshaalloh batafsil to'xtalsak kerak, g'usul suhbatlariga ham kelish rejamiz bor. 40 farz davomida balki ularni suhbatlasharmiz. Lekin g'usulda ixtilofli mavzular bor. Shu savolga aloqador ixtilofli mavzular. U nima desa, misol uchun deylik, inson g'usul qilayotgan paytida shahvat bilan erkakning shahvat suvi g'usul qilib bo'lgandan keyin yana chiqsa, ba'zilar shahvat bilan yoki shahvatsiz bo'lsa ham chiqadigan bo'lsa, qaytadan g'usul vojib bo'ladi deyishadi. Bu mavzularda aynan g'usulni vojib qiladigan o'rinlarda unga g'usul vojib bo'ladi. Ya'ni bundan nima kelib chiqadi? Tahoratni sindiradigan narsalar g'usulni vojib qilmaydi. Tahorat sindimi? Tahoratni o'zini yangilash kerak bo'ladi. Xo'p, Otabek Muxanov degan birodarimiz savol beryaptilar. Otabek Muxanov birodarimiz: assalomu alaykum ustoz. Sizdan iltimos, duo qiling, Alloh otamni dardiga shifo bersin. Sizdan Alloh rozi bo'lsin debdilar. Ya'ni duo so'rabdilar. Albatta duo qilamiz. Duoga o'zimiz ham muhtojmiz. Alloh subhanahu va taolo otangizga shifoyi komil bersin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bemor bo'lgan odamni oldiga kelganlarida la bas inshaalloh tahur deydilar yoki tahur inshaalloh derdilar. Ya'ni zarari yo'q. Ko'nglingizga olmang, cho'kmang. Bu poklik inshaalloh, poklik derdilar. Kasallik musulmon odamga poklik hisoblanadi. Ya'ni gunohlariga kafforat bo'ladi. Agar gunohlariga kafforatdan ham o'tib kasallikning dardi og'ir bo'lsa, uning darajatini yuksaltiradi. Inshaalloh otangizga Alloh subhanahu va taolo komil, shomil shifolarni, ojil shifolarni o'zi ato qilsin. Yana duo qilardilar. Allohumma robban nas adhibil ba's anta shafi ishfi ya shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yugadiru saqaman wala da derdilar. Bu duoni ham o'qib
o'zingiz ham otangizga dam solishingiz yoki duo qilishingiz yaxshi. Biz ham mana shu duolarni qildik. Otangiz qatorida boshqa barcha mu'min, muslim, mu'mina, muslima ummati Muhammadning bemorlariga Haq subhanahu va taolo shifo tomlar ato qilsin. Xo'p. Durdona degan singlimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Savolim shundan iboratki, men hozir universitetda o'qiyman, ammam meni nabirasiga kelin qilmoqchi. Lekin men tegishni xohlamayman. Uydagilarim ham qarshi, lekin men yo'q, tegmayman desam, ular mendan qattiq xafa bo'lishadi. Men bu qilgan ishim dadam bilan ammamni o'rtasiga sovuqchilik tushirib qo'yishim mumkin. Menga yordam bersangiz. Javob uchun oldindan rahmat. Alloh sizlardan rozi bo'lsin dedilar. Nikoh masalasi nozik masala. Ayol kishini, qiz bolani kimgadir majburlab berishga hech kimning haqqi, huquqi yo'q. Ayol qiz o'zining xohlagan yigitiga yoki o'ziga yoqtirgan sovchi bo'lib kelgan odamlar ichida o'ziga yoqtirgan kuyovga tegishlikka haqqi bor. Bu birinchi birlamchi haqiqat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam doimiy suratda kelindan ruxsat, rozilik so'rardilar. Bizda nikohning shartlarida ijob va qabul degan narsa bor. Ya'ni ijob bu ayol kishidan sodir bo'ladigan rozilik alomati. Qabul erkakning, kuyovning qabul qildim alomati. Mana shu narsa nikohdagi shartlardan bittasi. Shuni yaxshi tushunish kerak. Islom shariatiga, musulmon ummatiga tuhmat qilgan, islomni ayollarning huquqini toptaydigan din deb da'vo qiladigan barcha dushmanlar nikohning mana shu shartining oldida cho'kishadi. Buxor bo'lib, tuman bo'lib osmonga uchib ketishadi. Islom ayolga huquq berdi. Majburlab uning turmushga berishlikka hech qachon rozi bo'lmadi. Ayol rozi emasman desa, undan so'ralganda yo'q, men tegishga bu kishiga tegishga rozi emasman desa, hech kim uni majburlay olmaydi. Ba'zi bir musulmon o'lkalarda, ya'ni ba'zi bir musulmon o'lkalarning islomga amal qilmasdan turib urf odatlar, an'analar o'zlarining milliy qadriyatlari, qabilachilik xususiyatlaridan kelib chiqib, qizlarini majburlab o'zi xohlamagan joyga berib yuborishlarini bahona qilib, sabab misol keltirib islomga ta'na qilayotganlar islomning asl qoidalariga qarshi chiqa olishmaydi. Nima uchun? Chunki Islom ayol kishini majburlab bir erkakka turmushga berishlikni man qiladi. Islomning vojibotlaridan, nikohning vojib narsalaridan biri qizdan ijob eshitish kerak guvohlar. Ya'ni aytiladiki, Allohning oyatiga, payg'ambar alayhissalot va salomning sunnatlariga muvofiq berilgan mahr evaziga falonchining qizlari pistonchi, falonchining o'g'li pistonchiga o'zingizni tan mahramlikka bag'ishladingizmi deydi. Bu u qizdan so'ralayotgan rozilik ya'ni. Qiz bola bo'lsa 3 marta so'raladi. Bizda urf odatda o'zi. 3 martada ham indamasa sukut alomatur rizo deyiladi. Shu nikohda shu. Sukut qildimi, saqladimi, indamadimi, demak rozi ekan deyiladi. Buni fiqhda rosa oxirigacha taftish qilishgan. Yig'lasa, hatto yengalarga aytiladi, yig'isini ta'mini totib ko'ringlar. Ta'misi yig'ining ta'mi sho'r bo'lsa, unda norozi bo'layotgan bo'ladi. Yig'ining ta'mi biroz achchiqroq bo'lsa, yoki shirinroq bo'lsa, u xursandlikdan yig'layotgan bo'lishadi deyishadi. Endi fuqaholarimiz buni o'rganib ilma teshik qilib tashlashgan o'z davrlarida, o'z holatlarida. Endi bu durdona singlimiz berayotgan savolga ko'ra avvalo qizimizga maslahat qilinadiki, ota-onaning roziligini topishlik kerak. Albatta sizning tabiatingizga yoqmasa, siz o'ylagan, ya'ni sizga tabiatan yoki diyonatan
yoqmagan odamga majbur tegishlikka majbur emassiz. Lekin ota-onaning roziligini olishga ham siz harakat qilganingiz afzal. Chunki ota-ona hech qachon qiz farzandini badbaxt bo'lishligiga yo'l qo'ymaydi. Uni xohlamaydi. Odatda qizlar balog'at yoshiga yetar paytida fikrlash doirasida ota-onachalik fikrlar olmaydi. Buni tan olish kerak. Durdona singlimizga ham va boshqa turmushga chiqishi arafasida turgan singillarimizga ham tavsiya. O'zingizga yoqadiganiga albatta tegishlikka ixtiyoringiz bor, lekin shu o'rinda albatta ota-onaning ham qalbini, ko'nglini, tafakkur fikrini olishga kerak. Ularni ham roziligini olish kerak. O'rtada ba'zi narsa uchun o'zini ayol kishi, qiz bola o'zini qurbon qilib yuborishga majbur emas, lekin ota-onaning taklifi, tavsiyalari bilan yaxshi, diyonatlik, o'ziga tabiati, husn xulqi yoqqan yigitga tegishlikka harakat qilaverish kerak. Keyin ko'pincha e'tibor bersak, sevgi mavzusi, balog'atga yangi yetgan, balog'at yoshidagi yigit-qizlarda sevgi mavzusi o'rtaga chiqadi. Sevdim, sevib qoldim, muhabbatim bor, undoq qildim, undoq qildim deydi. Bu sevgi Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo uni mavadda deb nomlagan. Mavadda, muhabbat. Bu sevgi shunday bir narsaki, qiz bilan kuyovning o'rtasida to ular hayot qurib, o'zaro oila qurib olgunlaricha eng zarur bo'lgan narsalardan hisoblanadi. Lekin oila qurib, o'zaro bir-birlarini takomil qilib, to'ldirib yashashni boshlaganlaridan keyin bir-birlaridan kamchiliklar ko'zga tashlana boshlanadi. Sevdim degan joyida u sevgining o'rniga rahim shakllanadi. Ya'ni bu ma'noda unga nisbatan bir-biriga nisbatan mehribonlik shakllanadi. Insonlar o'zaro sevgi, muhabbat asosida o'zlariga oila asosini tanlasalarda, lekin agar Alloh uchun sevgi, Allohning yo'lida bo'lgan muhabbat bo'lmasa, u oila davom etmaydi. Yosh yangi balog'atga yetib, endi shu oilaning xususiyatlari haqida o'ylash boshlagan odamlar o'sha muhabbat bilan hayotni davom ettirish olmaydi. Chunki u muhabbat bir oz boshqacha, insonning qalbidan emas, insonning ko'zidan chiqayotgan muhabbat. Ko'rganiga ishonib, mana shu chiroyli ekan, shuni sevdim deb yuraveradi. Aslidagi muhabbat hech qachon tugamaydigan, hech qachon dunyoda emas, oxiratda ham davom etadigan sevgi Alloh uchun bo'lgan muhabbatga tegishli. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, la tadkhulul jannata hatta tu'minu va la tu'minu hatta tahabbu. Ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshus salama bainakum dedilar. Sizlar iymon keltirmaguninglarcha jannatga kira olmaysizlar. O'zaro muhabbatlashmaguninglarcha mu'min bo'lolmaysizlar. Sizlarga iymonga dalolat qiladigan bir ishni taklif qilaymi? Bir ishga yo'llab qo'yaymi? O'shani qilsanglar o'zaro muhabbatga sazovor bo'lasizlar. Bala ya Rasululloh deyishgan. Bizga ayting, nima bilan muhabbatlashamiz? Afshus salama bainakum deganlar. Oranglarda salomni joriy qilinglar. Ifsho qilinglar deganlar. Mana shu Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytgan muhabbat. Salom ifsho bo'lsa, insonning o'zaro bu muhabbat erkak ayol sig'asidagi muhabbat emas. Bu muhabbat iymon asosidagi muhabbat. Bir insonni nima uchun yaxshi ko'ramiz? Allohning aytganini qilayotganligi uchun yaxshi ko'ramiz. Bir insonni nima uchun yomon ko'ramiz? Allohning aytganini qilmayotgani uchun, Allohning aytganiga qarshi yurayotgani uchun yomon ko'ramiz. Mana shu muhabbatni yosh endi ko'zi ochilayotgan yigit-qizlarning
ko'r-ko'rona muhabbatiga chalkashtirmaslik kerak. U muhabbat biz aytayotgan muhabbat emas. Inson shu o'z ko'r-ko'rona muhabbatdan keyin oila qursa, Alloh uchun yaxshi ko'rganligi oqibatida hayotini davom ettiradi. Unda nima bo'ladi? Bir-biriga mehri tushadi. Rahmi kelib yashaydi. Rahm bilan bir-biriga mehr bilan yashaydi. Alloh subhanahu va taolo erkak ayollar o'rtasiga bu muhabbat bilan muvaddat bilan mehrni solganligini Qur'oni Karimda marhamat qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va ja'ala baynakuma mawaddatan va rahmah. Va Alloh subhanahu va taolo erkak va ayolning orasiga muvaddatni, ya'ni muhabbatni soldi va rahmatni soldi, mehribonchilikni soldi. Islom ta'limotiga ko'ra ko'z ko'rib atrof chekadan surishtirib, musulmonni musulmon ekanligi uchun, muslimani muslima ekanligi uchun oila qurishlikka targ'ib qiladi. Oila qurgandan keyin bir-birini kamchiliklarini berkitib, bir-biriga libos bo'lib, bir-birining xatolariga rozi bo'lib, uzviy, juz'iy xatolariga rozi bo'lib yashashlikka buyuradi. Yevropa madaniyati oldin tanish deydi. Yevropa tushunchasi shu. Oldin tanish, tanishib, gaplashib, 1 yil, 2 yil, 3 yil gaplashib yuraveradi. Hamma harom xarish ishlay ham bo'laveradi orada. Farzand bo'lib qolmasa bo'ldi. Shuni ular ustasi yuraveradi. Keyin nima bo'ladi? Ha, bo'lmadi. Nima? Kelishmadik. 2 yil, 3 yilda kelishmadik deydi. Ha, bitta qiz bilan 2 yil, 3 yil yursangiz kelishmay qolasiz. O'shaning uchun oila bo'lmaydi. Chunki ideal, mukammal inson yo'q yer yuzida. Islomda nima? Oldin bir ko'rishasiz, ikki ko'rishasiz, sovchi bo'lasiz, turmush quradi, oila bo'ladi. Keyin nima bo'ladi? Keyin xatolarni yopib, uni taniy boshlagan paytingizdan keyin kamchiliklardan ko'z yumib, oilani muqaddasotligini o'ylab, savob umid qilib va asa an takrahu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran kathira oyatiga amal qilib yashayverasiz. Bu ayolingizda bir oz noxushliklar, bir oz sizga yoqmagan taraflari bo'lsa ham, balki bunda Alloh taolo sizga yuksak, juda yaxshi ko'p foydalarni nasib qilar degan tushuncha bilan davom etaverasiz. Mana shu tushunchalar islom tushunchasining asosi hisoblanadi. Islomga amal qilgan islomiy mezon bilan, islomiy tushuncha bilan hayot kechirganlarning tushunchasi shu. Oldin bir yil tanishing, keyin turmush qurasiz desa, bir yil tanishgan odamning ko'pi turmush qurmaydi. Nimaga? Kamchiliklarini ko'rgandan keyin u ko'zidagi sevgi degan narsa aslida o'rtacha narsa bo'lib qolgan bo'ladi. Shu narsalarni yaxshi bilish kerak. Durdona singlimizga ham tavsiya, istihora qiling. Istihoraning shartlaridan biri mushovara qilish, ya'ni maslahatlashasiz ota-onangiz bilan, yaqinlaringiz bilan maslahatlashasiz, orqasidan istihora qilasiz. Inshaalloh yaxshilik bo'lsa, nikohda barakot bor. Agar istihoraning natijasida u ish to'xtab ketsa, unda ham siz uchun yaxshilik bo'ladi. Xo'p. Yo'q, hozir televizor ko'rmay turing. Nima? Televizor ko'rmay turing hozir. Xo'p. Assalomu alaykum ustoz. Men Najmiddinov Akmal. Iltimos savolim bor edi. Men hozir Pragadaman. Hozirda partnyorim, ya'ni sherigim demoqchilar. Chex fuqarosi, ya'ni ateist otasini ko'mish marosimi ekan. Ertaga shunga borib, marosimda qatnashib ta'ziya bildirib kelsam bo'ladimi debdilar. Bunga o'xshagan mavzularda ta'ziya bildirishlik, ya'ni siz bilan hamkor bo'lgan sherigingizni dinidan
aqidasidan, e'tiqodidan qat'iy nazar, boshiga musibat tushganda musulmon axloqi sifatida u insonning oldiga borib ta'ziya bildirishlik, ko'nglini ko'tarish ma'nosida joiz. Buni jumhur ulamolar aytadi. Faqat uning marosimlarida qatnashmaysiz. Masalan, dahriy bo'lgan ateist tushunchadagi odamlar qanaqa marosim bor, uni bilmaymiz. Oborib to'g'ri kum qo'yaveradi. Lekin boshqa din vakillari, xristian bo'lsin, yahudiy bo'lsin, boshqa din, buddizm bo'lsin, ular bilan ham salom alik oldi berdilaringizni orasida salom alikingiz bo'lsa, uning otasi yaqini vafot topsa, borib ta'ziya bildirishga ruxsat bor. Faqat unga mag'firat so'ramaysiz. Dahriyning o'limiga mag'firat so'ralmaydi. Kofirligi aniq bo'lgan odamlarga Alloh rahmat qilsin deyilmaydi. Borib, senga ta'ziya bildiraman deb. Endi qiyin endi shunday jumlalarni topib kelib gaplashib, uni ko'nglini ko'tarish kerak. O'sha ko'tarish ma'nosida ijozat bo'ladi. Ba'zi o'rinlarda bunga ko'p dalillar so'raydi odamlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkadan Madinaga kelganlaridagi siyosiy holatda odamlarning gap so'zlariga ham e'tibor berganlar. Alloh subhanahu va taolo odamlarning gap so'zlariga umuman e'tibor bermang, siz haq yo'ldasiz, oldinga bosavering demagan. Shunaqa o'rinlar bor degan joylari bor, lekin ba'zi o'rinlarda siyosiy ahvolni, ijtimoiy kelib chiqishni e'tiborga olganlar. Ulardan bittasi Oysha onamiz radhiyallohu anhoga aytganlarki, "Ey Oysha, seni qavming agar gap so'z qilib noto'g'ri tushunmaganda edi, Ka'bani buzib xatim degan joy bor, shuni tikkalab qo'yardim" deganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkadagi odamlarning gap so'zlarini e'tiborga olib, ba'zi qilishlari kerak bo'lgan amallarni qilmaganlar. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul munofiq vafot topgan paytida janozasini o'qiganlar. To'g'ri, unga Alloh subhanahu va taolo oyat nozil qilgan. Kofirlarga, munofiqlarga istig'for aytmang degan. Lekin siyosiy ma'noda o'g'ilni ko'ngli cho'kmasin degan ma'noda otasiga siyosiy ma'noda muomala qilib qo'yganlar. Demak, siz ateist bo'lgan, dahriy bo'lgan yoki boshqa din vakili bo'lgan sherigingiz, tanishingiz bo'lsa, ularning o'zlarini insoniylik muomalalariga mos shaklda salom aligini qilib qo'yaverasiz. Diniy qadriyatlar, diniy shiorlarga aloqador bo'lgan marosimlariga qatnashmaysiz. Chegara shu. Mana shu chegarada muomalani qilish kerak. Chunki musulmon odam axloq borasida yuksak madaniyatni ushlashlikda boshqalardan ko'ra haqliroqdir. Musulmon odam axloqiy me'yorlarda boshqalardan ko'ra ustun turish kerak. O'shaning uchun bu ishlarni ruxsati bor. Shom bo'lib qoldi, qisqaroq edi. Inshaalloh holatga qaraymiz. Balki shomdan keyin ham biroz suhbatlashsak kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga o'zi tavfiq, hidoyatini ziyoda qilsin. Bu jonli suhbatimizga berilgan savollarga ham inshaalloh e'tiborga olamiz. Shomdan keyingi suhbatlarimizda balki savollarni bu Facebook sahifamizdan olib balki javob berarmiz. Dildan suhbat, erkin suhbatlashamiz inshaalloh. Yana qaytarib aytamiz, senzura yo'q. Keng ma'noda dildan suhbat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo aytgan gaplarimizga amal qilishda o'zi tavfiq bersin. Barcha musulmonlarimizni qilayotgan ishlarida, tijoratlarida, ziroatlarida barakotlar ato qilsin. Bemor musulmonlarga Haq subhanahu va taolo o'zi shifo bersin. Musibatga uchragan, musibat zada bo'lib turgan musulmon ummatiga Alloh subhanahu va taolo sabr bersin, sabrlarga ajr bersin. Yer yuzida bugun mazlum bo'lib turgan musulmonlar ko'p. Sharqiy g'utada anchadan bir musulmonlarni qirishyapti. Siyosiy o'yinchoq sifatida qirishyapti. Odam qirishyapti. Bu ko'chada bir chumoli o'ldirishayotgani yo'q. Islom chumolini ham o'ldirishlikka ehtiyot bo'l deydi. Tegma deydi, jonni og'ritma deydi. Lekin odamlar bugun odam o'ldirishyapti. Musibat tepasida turgan musulmonlar bor. Haq subhanahu va taolo ularga ham najot bersin. Ularni ham Haq subhanahu va taolo yaxshilikka, tinchlikka, osoyishtalikka chiqarsin. Farzand tarbiya qilayotgan onalar bor.
qorilarni, qoriyalarni tarbiya qilayotgan onalar bor. Bularning himmatiga Haq subhanahu va taolo barakot bersin. Bugungi zamonamizning qahramonlari shular. Farzand tarbiya qilib, farzandini ahli ilm, qori, mulla bo'lishligiga urinayotgan onalar, otalar dunyoning bugungi zamonamizning qahramonlari. Chunki shuncha fitna fasod, shuncha dunyoning razolatlari ichida gul kabi farzandlar tarbiya qilayotgan odamlar qahramon nomiga loyiq odamlar. Haq taolo shu xizmatlarga ham o'zi ajr mukofotlar bersin. Ota-onalarimizdan dunyodan o'tib ketganlari bo'lsa, ularni rahmatiga olgan bo'lsin. Bizlardan bo'ladigan yaxshilik, xayriyatlardan ularni bahramand qilsin. Tiriklarini Xudo taolo umrlarini uzoq qilsin, ibodatlarini qabul qilsin. Farzandlarimizni, ahli ayollarimizni tavfiqli, hidoyatli qilsin. Fitna ahliga, bid'atchi toifalarga, islom ummatining ichiga kirib olgan zarar kunanda parazitlarga Alloh subhanahu va taolo insof bersin. Duo qilamiz, insof bersin. Insofga loyiq bo'lmasa, ularga nisbatan o'ziga yarasha muomalani qilsin. Wallohu g'olibun ala amrihi, walakinna aktaron nasi la ya'lamun. Subhanaka allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdu lillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.